davriy sistema va davriy qonun 65 test o'zbekcha to'plam bo'yicha 66 test ruscha to'plam bo'yicha yadro reaksiyasi berilgan uran 240 izotopi parchalanganda elementga parchalanadi elementni nisbiy massasi a demak elementni a izotopi va massasi zaryadi Z bo'lgan Plus noma'lum demak koeffitsient bilan alfa zarracha hosil bo'ladi ikkiyu to'rt alfa zarracha va uchta demak minus betta hosil bo'ladi ushbu reaksiyani demak mana e, bu yerda uranni tartib raqami bilan to'ldiraman hozir uranni tartib raqamiga qaraymiz mana to'qson ikkinchi element uran demak to'qson ikki zaryadi bo'ladi uranni demak bilamizki yadro reaksiyasini to'g'ri yozilganligini tekshirish uchun mana bu yerda o'ng tomondagi massa va chap tomondagi massa teng bo'lishi kerak reaksiyada ishtirok etayotgan zarrachalar va reaksiyadan hosil bo'lgan zarrachalar massalari teng bo'lishi kerak va zaryadlari ham xuddi shunday teng bo'lishi kerak reaksiyada ishtirok etayotgan zarrachalarni barcha zaryadlari va reaksiyadan hosil bo'lgan yoki buni proton desak ham bo'ladi chunki zaryad protonga teng bo'ladi massadan protonni ayirsam nima qoladi neytron qoladi demak neytronlari ham teng bo'lishi kerak massa teng bo'lsa zaryadlar teng bo'lsa ayirmasi ham teng bo'lishi kerak neytron demak mana shu uchta narsani hisobga olgan holda ushbu reaksiyani tenglashtirishga harakat qilamiz mana birinchi bo'lib shartni davomini yana o'qib olamiz o'n ikki gramm uran parchalanganda elektronlar soni nol butun nol besh en avagadro bu oltiyu nol ikki o'n darajasi yigirma uch oltiyu nol ikki o'n darajasi yigirma uch ya'ni bir moldagi zarrachalar soni agar nol butun nol besh ko'paytirilgan oltiyu nol ikki o'n darajasi yigirma uch bo'lsa bu nol butun nol besh mol bo'ladi Man, bu, mol. Mana bu n joyiga mol qo'yib ketsak ham bo'ladi chunki 1 moldagi zarrachalar sonida bu n Avogadro. demak 12 ikki uran parchalanganda hosil bo'lgan zarrachadagi elektronlar soni 0.05 butun nol molga kamaygan bu yerda aytilmagan u hosil bo'lgan zarracha, lekin mana bu ruscha variantda aytilgan mana hosil bo'lgan zarrachadagi elektronlar 0.05 ga kamaydi deb bu yerda ham shuni aniqlashtirib ketsa yaxshi bo'lardi chunki mana bu minus bettani elektron bilan ham chalg'itishi mumkinda bu elektronni h zaryadi demak minusi nolku o'sha uchun buni elektron deb ham o'ylash mumkin ho'p lekin bu yerda mana ruscha variantida точный qilib aytib qo'yyapti nima kamaygan mana hosil bo'lgan zarrachadagi elektronlar kamaygani to'g'rimi qaysi zarrachadagi nima kamayganini точный qilib aytib qo'ygan ho'p endi biza bilib oldik mana bu hosil bo'lgan zarrachadagi elektronlar bundan ko'ra nol butun nol besh molga kam ekanligini agar 12 ikki grammi reaksiyaga kirishsa nol butun kamayadi elektron to'g'rimi agar 240 yuz qirqi reaksiyaga chi mana bu reaksiya tenglamasi bo'yicha qancha kamayadi shuni topib olishimiz kerak agar buni hisoblaydigan bo'lsam 1 chiqadi ya'ni bu 1 bir, bir molga kamaygan bo'lishi kerak elektron 0,05 butun nol, butu nol besh molga o'n ikki grammidan kamaysa 240 yuz qirq grammidan bir molga kamayishi kerak bilamizki zarryachadagi elektronlar soni zaryadiga teng bo'ladi chunki bu elektro neytral zarracha hosil bo'layotgan atom bu ion emas to'qson ikkita elektron uranda bo'ladigan bo'lsa bu agar bunda to'qson bitta bo'lishi kerak birga kam bo'lishi kerakda mana bu yerdan bir bu chiqqan farqi to'qson bir bo'lishi kerak endi zaryadlarni tenglashtiramiz to'qson ikki teng bo'lishi kerak to'qson bir plyus ikki x alfa zaracha kda berilgan zaryadi 2 ga teng va plus a minus 3 chunki buyerda minusni mana bu yerda zaryadi minusku o'sha uchun minus 3 minus, minus, uch. minus demak ki, 91 ni bu yoqqa ayrish qilib o'tkazaman minus uchni qo'shish qilib o'tkazaman ma'lum sonlarni bir tomonga o'tkazaman noma'lum son qoladi shu yerda 92 dan 91 ni ayirsam 1 minus 3 ni plus 3 qilib o'tkazsam 1 ga 3 ni qo'shsam 4 qoladi 4 barobar 2x ga x barobar 2 ga. demak 2 ga teng ekan x b javob bo'ladi e, demak oxirigacha yetkazib qo'yaylik mana shu yerda o'z tugadi masalan ishlanishi lekin mana bu uchalasini ham tengligini bir tekshirib ko'ramiz o'zimizga ishonch hosil qilish uchun Xo'p, x xni joyiga mana bu yerga qo'yaman 2. 2. bu yerda massa 8 bo'ladi keyin ikki yuz qirqdan sakkizni ayirsam mana a, 232 Ma, 232 bu yerdagi a ikki yuz o'ttiz ikkiga teng bo'lishi kerak ikki yuz o'ttiz ikki topi element to'qson birinchi elementga qarasanglar bu qaysi element deb demak to'qson birinchi element bo'ladi uranni yonidagi mana bu protaktini element protaktini to'qson bir ikki yuz o'ttiz ikki ikkita alfa zarracha uchta betta hamma narsa demak topildi massalar teng demak sakkizga ikki yuz o'ttiz ikkini qo'shsan ikki yuz qirq 92 ga teng bo'ladi 91 ga agar 4 ni qo'shib 3 ni ayirsangiz demak to'qson beshdan uchni ayirsangiz 92 bo'ladi demak neytronlar ham teng chiqadi